Bugun sizlar bilan bugun men Xasker. Bugun Mimiker bilan biz yashaymiz. Mimiker ayniqcha kechqurun tun tushganda keladi va biz uning uchun tayyorlanib, o'zimizga baza qurishimiz kerak. Bu buyonda yaxshi. Menga yoqdi bu buyon, qorli buyon. Sizlar esa kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi-ku. Shundaymi? Unda like bosib qo'yinglar. Mimiker manimcha kechqurunlari tun tushganda kelsa kerakda, bolalar. Shuning uchun biz baza qurib, o'zimizda tosh olib, baza qurishimiz kerak. Biz birdaniga baza yasashga ketdik. Baza yasaymiz, bolalar. Bunaqa bilmadim endi. Kechqurun kelib qolsa o'ldiradimi yoki yorug'da ham keladimi? Yorug'da kelsa bilmadim endi. Ular, lekin sizlar kanalga obuna bo'lmayapsizlar. Obuna bo'lasizlar, keyin obunani olyapsizlar. Endi bular nima deyishyapti, bilmadim endi. Yonlar, qochmanglar, sizlarni o'ldirmayman. Короче, o'zimizga tosh, qilich va bo'ldi. Biz bugun tayyorlanib olishimiz kerak. Bugun kechqurun Mimiker keladi. Shuning uchun biz tayyorlanib olishimiz kerak. Mimiker o'zi kim? Bu kim bo'ldi-yu? Kimsan? Qochib qoldimi telefoni? O'zim bilan qulaydi. Nimadir bo'ldi, bola, qopdi telefoni. Nimadir bo'ldi, bola, hozir. Nimadir bo'ldi. Mayli, necha nima? O kuchukcha. Bu yoqqa kel. Suyagim yo'q-da, kuchukcha. Urib qochib. Biz quvolishga tushdik-da, biz qayerdan quvolamiz, bo'ldi o'zimizga. Nima derdi? Bilmadim, o'sha o oqiyiq, oqiyiq. O'zimizga baza kerak. Baliq yeyishga bo'ladimi? Mayli. Pishirib yesam bo'ladi. Bizda shaxta kirmabdi-ku. Keyinroq kiramiz. Buning ichida bazamizni tosh bilan, tosh taxta bilan o'rab chiqamiz. Bazamizni qurishni boshladik. Bu yoqqa lekin qursam yaxshimi? Bilmadim, bu yerda qo'y yo'q. Qanday anavi qilaman-da? Qo'y yo'q bu yerda. Qo'y yo'q bu yerda. Tushunib olmayman. Va o'zimizga divan qavat yasaymiz. Mayli bola, buni bu qisqa video bo'ladi. Ikkinchi qismi va uchinchi qismlarni chiqaraman. Yoki to'rtinchi qismi ham chiqib qolar. Sizlar albatta like bosib obuna bo'lsanglar. Ba'zan yetmay qoldi. Borib yana olib kelaman. Sizlar kanalga obuna bo'linglar. Sizlarga obuna bo'lmagan sizlar obuna bo'lmang. Mimiker manimcha ko'rmadim. Mimiker tog'asini ham ko'rmadim. Nima obuna bo'lmaysizlar, bilmadim. Buni manimcha ikkinchi qismi ham chiqadi, bolalar. O, mana bu yoqda tosh ham olib chiqaman. Tosh. Nimada ketdi? Bizga yana nima kerak ekan? Tosh bor, tosh qonimiz, tosh olamiz, toshli tyorka yasaymiz, temir qidiramiz, temir yasaymiz, temirdan asboblar yasaymiz va mimicherni o'ldiramiz. Mimicher bilmadim endi kim bo'ldi, bilmadim. Mimicher manimcha mimicherni Steve'ni horror versiyasidan bormi? Yubordimda. Mayli bolalar, bu bizani uy qurmayapman, man baza quryapman bolalar. Eslasdan chiqmasin. Men uy ham qurganim yo'q. Men uy umuman qurganim yo'q. Baza quryapman bolalar. Bazamiz unday bo'ladi, shunday bo'ladi. Ey, bular bu anani bo'ladi. Nima deydi? Chiqadida to'planib turadi. Chiqadi, tepada qarab, ah, блядь. Kechirim so'qiyapman. Endi kechqurun tushdi-ku, bolalar. Endi meni bilan urushgan, qo'ydi bermasa kerak. Bo'lsa endi bilmadim qachon. Zombilar ham kelishni boshlaydi bolalar. Zombi eng yomon ko'rgan moblarimdan biri bu. Creeperni gapirmaylar, Creeper yomon ko'raman. Kelib qo'rqitadi, inasini ketib ketadi, короче, uyini ham qo'rqitadi. Sizlar nimaga obuna bo'lmaysizlar? Obuna bo'linglar deb aytishim kerak. Tez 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 bo'lish kerak bo'ldi. Men shaxtaga ham kirganim yo'q bolalar. Mayli bolalar, birinchi qismini shu yerda yakunlaymiz. Mimicher qani Mimicher? Mimicher keladimi? Kelmaydimi? Voy. Bag'i qish qo'yu. Nega bag'ini ko'rdim? Mimicher kelmaydi. Бля, o'zim yo'q borman. Bola eshitdinglarmi? Nimadir bor. Nima edi? Nimadir bu kiryapti, bola eshitdinglarmi? O'sha menga eshitilmadi. Sizga ham eshitildimi? Nimadir bu kirdi. Yana bu kiryaptimi? Mana bu eshik qo'ydim, qani? Edi. Men to'g'ri qo'yibman. Bolalar, manimcha Ikkinchi qismi shu yakunlanadi. Birinchi qismi tugadi, bolalar. Sizlar obuna bo'lib, layk bosing.